çünkü tuman bizde o'rganmaydi. Viloyatga murojaat qilsak, viloyat tumanga yuklab qo'yadi. Tumanda hamma amaldorlari bitta mafiya. Mana bu zinapoya ikkinchi etajga chiqib ketadi. Jihozlar bo'lgan, lekin hech qanday jihozdan asar ham yo'q. Ahvolni qarang. Bunga kelib aroq ham ichib ketishgan, boshqa ham qilishgan, kim biladi, Qandaryoning issiqlari. Issiqlaridan charchasak, keyin amaldorlaridan yonib ketamiz. Xalqni eshitmaydi. Xalqni eshitmaydi degan bir-birini gapini tasdiqlaydi. Xalq gapirsa, xalq haqqini talab qilsa, qo'rqitishgacha boradi, samosud qilishgacha boradi. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Men hozir shu Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Do'stlik mahallasida joylashgan Boychechak bolalar bog'chasini videoga olyapman. Bog'chani videoga olishimga sabab bu bog'cha oxirgi 10 yillar ichida ishlamaydi. Ishlamayapti va mana shundaqa ahvolga kelib qolgan. Mana bu bog'chaga men kichik yoshligimda, bolaligimda kelganman. Juda chiroyli joy edi. Videoga olishimdan sabab mana shu bog'cha, davlatga qarashli bo'lgan bog'chani qaytadan tiklab bolalarga davlatga qarashli bog'cha ochib berishlaringizni so'raymiz. Mana bu hozir bog'chaning ichki qismlari. Derazalar to'kilib qolgan, bolalar kelib o'ynab ketgan. Chunki hech kim yo'q, hech kim qaramaydi bunga. Mana bu bog'chaning oldi tarafi. Mana eshiklari nomigagina qulflangan, lekin mana derazalari sinib yotibdi. Mana ichida oldin bog'cha bo'lganligini tasdiqlaydi. Rasmlari bor, aktiv zallari bor. Mana ahvolini ko'ring. Mana shu bolalar bog'chasi bo'lgan. Mana bu zinapoya ikkinchi etajga chiqib ketadigan joy. Endi men hozir derazadan oshib kira olmayman. To'g'risi kim biladi bu yerda gazanda bormi, boshqa bormi? Ham shishani siniqlari qo'limdimi, oyog'imdimi kesib ketishi mumkin. Mana bog'cha bo'lganligining isboti, mana rasmlarga qarab ham bilsangiz bo'ladi. Mana yozuvlari ham bor. Mana erinmasdan o'qishlaringiz mumkin yozuvlarini. Mana shu bog'chani qaytadan ta'mirlab davlatga qarashli bog'cha qilib bersalaringiz anchagina fuqarolarimiz ishli bo'lib qolardi. Hozir men bu bog'chani ichki tarafini videoga olyapman, lekin hech qanday jihoz ko'rmayapman. Jihoz ko'rmaganligim sababim bu bog'chaga oxirgi 10 yil oldin kimlar ishlagan bo'lsa, kim mudira bo'lgan bo'lsa, endi anig'ini bilmayman kim mudira bo'lganini. O'shalar tomonidan ichidagi jihozlar, hamma narsa talon-taroj bo'lib ketgan. Buni hech kim izini surishtirmagan, quvmagan ham. Hujjatlarni tekshirsa balkim chiqib kelar kimlar mudira bo'lib ishlagani. Mana bu hozir bog'chaning oshxonasi. Mana bu bo'lak zdaniya, mana oshxona deb yozib qo'yibdi. Hozir oshxonaning ichiga kiramiz. Eshiklari mixlanib tashlangan boshlig'iga mana oshxonaning ichki qismi. Endi bularda ham anchagina jihozlar bo'lgan, lekin hech qanday jihozdan asar ham yo'q. Mana bu yoqqa hozir men aralab bora olmayman, chunki juda xarob bo'lib yotibdi. Ko'mirxona bo'lganmi, o'tinxona bo'lganmi? Mana o'choq xonasi. Mana o'choqlar joylashgan. Mana o'choqlar. Mana bu tandirim. Mana bu ham
oshxonasining mittaxonasi. Buni eshigi ham yo'q ekan. Ichiga shundaqangi axlatxona bo'yotibdi. Mana. Yana bitta, bu tomonda bitta xonasi bor ekan. Buni ichiga men hozir aralab kirib bora olmayman. Tikonlar bo'yotibdi. Mana ahvolni qarang. Bunga kelib mana aroq ham ichib ketishgan, boshqa ham qilishgan, kim biladi. Bu ichki taraflarda ham xonalar ko'p ekan. Mana bu esa yo'lak. Yo'lak. Mana bu devorlar. Oldin devorlari juda yaxshi, baland edi, chiroyli edi. Hozirgi ahvolini qarang. Bizda eng qizig'i shundaki, mana bu arig'imiz. Arig'imizdan bu yog'i Do'stlik mahallasi, bu yog'i arig'imizdan nar yog'i Navroz mahallasi, bu yog'i Do'stlik mahallasi. Uzr, adashib ketdim hozir. Mana aylanib ko'radigan bo'lsak, mana. Hozir juda kun ham issiq bizda. Kamida 50-60 gradus Surxondaryoning issiqlari. Issiqlaridan charchasak, keyin amaldorlaridan yonib ketamiz. Chunki tuman bizni o'rganmaydi. Viloyatga murojaat qilsak, viloyat tumanga yuklab qo'yadi. Tumanda hamma amaldorlari bitta mafiya. Xalqni eshitmaydi. Xalqni eshitmaydi degan bir-birini gapini tasdiqlaydi. Xalq gapirsa, xalq haqqini talab qilsa, qo'rqitishgacha boradi, samasut qilishgacha boradi bular. Mana devorlarning ahvolini qarang. Devorlar bor edi, lekin hozirgi kunda yo'q. Mana shu Surxondaryo viloyati Muzrobod tumani Do'stlik mahallasida joylashgan Boychechak bolalar bog'chasi. Shunaqa xaroba ahvolga kelib qolgan. Buni qaytadan tiklab, yana bog'cha qilib ochsa bo'ladi. Mana ahvolini ko'ring, derazalar to'kilib yotibdi. Har bir xonasini hozir tushirishga harakat qilaman. Endi ichiga kira olmayman. Mana. Mana bu menimcha aktiv zal bo'lgan bo'lsa kerak, katta. Jihozlari yo'q, jihozlari ham oxirida kim mudira bo'lib ishlagan bo'lsa, o'sha mudiralar tomonidan jihozlar talon-taroj qilib ketilgan. Bu insofsizlar talon barpo qilishni o'rniga barbod qilishni bilishadilar. Mana bu yerda mana harflar ham yozilgan. Bu bog'chalar bolalarga. Mana bunisi ham menimcha shunaqa aktiv zallardan biri bo'lsa kerak. Bizga sizni murojaat qilishimizdan sabab hurmatli prezident bobomiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Biz tumanga murojaat qilishdan charchadik. Viloyatga ham murojaat qilishdan charchadik. O'sha uchun biz respublikaga murojaat qilishga majburmiz. Iltimos, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bizga mana shu Surxondaryo viloyati Muzrobod tumani Do'stlik mahallasida joylashgan Boychechak bolalar bog'chasini qaytadan tiklab davlat hisobidagi bolalar bog'chasi qilishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Bolalarimiz shu bog'chalarda ta'lim tarbiya olib voyaga yetishlarini xohlaymiz. Bu bog'chani tiklab bersangiz, davlat hisobida qilib tiklab bersangiz, uyda bekor yotgan diplomi quruq sandiqda yotgan tarbiyachilar ham, enagalar ham, mudiralarimiz ham ishlab bo'lib qolgan bo'lardi. Farroshlarni ham ishga olsa bo'ladi. Qorovul ham shu yerlarni qorovullab, pensiya yoshlarigacha ish stajlariga yetsa bo'ladi, ishlasa bo'ladi.
iltimos. Mana shu bog'chani tiklab yoshlarga imkon bering ishlashiga, O'zbekistonni gullab yashnashiga yoshlarga imkon bering. Mana bu bog'chani darvozasini oldidan deputatimiz Muborak opa bir kunda 2-3 marta o'tadi, lekin hech qachon o'ylamasa kerak, mana shuni obod dasturga kirgizdirib, davlat hisobidagi bog'cha qilsak bo'ladi-ku deb o'ylasa bo'ladi, lekin buni xayoliga ham keltirmasa kerak. Mana bu yo'lakdan 14-chi maktab direktori ham o'tadi. U ham hech qachon bunday narsa haqida o'ylab ko'rmasa kerak, obod dasturga kirgizdirib, mana shu bog'chani qaytadan tiklash umuman xayoliga kelmasa kerak, chunki ularga ortiqcha bosh og'riq kerak emas. Yoshlari anchaga yetib qolgan, pensiya yoshlari, pensiyaga kirganlariga ham 5-6 yil bo'lib qoldi. Charchashgan, yoshlarga bo'shatib berayin demaydi o'zlaridan bilib. Mana shunday ahvolda. Iltimos, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, sizdan yana bir bor iltimos qilib qolaman va iltimos qilishda davom etaman. Bizga tumanlardan, viloyatlardan hech qanday javob bo'lmagan, bo'lmaydi ham deb o'ylayman. Chunki ular qiziqmaydi. Mana shu bog'chamizni Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Do'stlik mahallasida joylashgan bog'cha, davlat bog'chasini qaytadan tiklab, davlat hisobidagi bolalar bog'chasini, bolalar bog'chasi qilib berishlaringizni so'raymiz. Bizning mahallalarda xususiy bog'chalar ko'p, lekin xususiy bog'chalarning narxi qimmat bo'lganligi sababli hamma ham bera olmaydi. Navruz mahallasida bitta davlatga qarashli bitta bog'cha joylashgan, 5-chi bog'cha joylashgan. Unda esa odam bog'cha bolalari juda ko'p, hattoki navbatda turgan bolalar ham juda ko'p. O'shay uchun ham Navruz mahallasida, ham Do'stlik mahallasida bitta-bitta davlat bog'chalari bo'lganda bolalarimiz bemalol bog'chaga kelib ketishib yurardi. Chunki davlat bog'chasi 100 mingdan kam turadi, xususiy bog'chalar 100 mingdan ko'p turadi.